Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan Galaktika o'quv markazi matematika o'qituvchisi Usmonov Jasur. Xo'p, bugun biz sizlar bilan bir xat va ko'p xat mavzusini ko'rib o'tamiz. Demak, bugungi mavzuyimiz bir xatlar va ko'p xatlar. Demak, dastlab bir xat tushunchasidan boshlasak. Bir xat deganda bu yolg'iz son yoki harf yoki son va harfning ko'p atmasi, ya'ni bir xat deyiladi. Ya'niki, demak, son yoki harf yoki da son va harf, demak, ko'p atmasi bir xat deyiladi. Masalan, 7 son, ya'ni bu bir xat, ya'ni bitta xatdan tashkil topgan yoki harf, ya'ni bu ham bir xat yoki ikkalasini ko'p atmasi, bu ham demak bir xat hisoblanadi. O'rtada doim ko'paytiruv ishora bo'ladi, lekin bu ko'paytiruv ishora demak yozilmaydi. Demak, 7 holatda turadi. Xo'p, endi bir xatning xossalariga keladigan bo'lsak, demak, birinchisi ya'ni bir xat standart shakldagi bir xat deylik. Standart shakldagi, demak, bir xat. Ya'ni standart shakldagi bir xat deganda, masalan, bizga berilgan bo'lsin, bir nechta bir xatlar ko'p aytmas, ya'ni 7a kvadrat, 3ab kub, ab kub va 2ac kub deylik. Endi bu, ya'ni bir nechta bir xatlardan tashkil topgan ko'p aytma, ya'ni yana bir xat hosil bo'ladi. Demak, buni standart shakl keltirish uchun, demak, sonlar songa yoziladi va birinchi navbatda, demak, har doim son turadi. Demak, 7 ni 3 ko'p aytiramiz va keyin 2 ga. Demak, 7 ni 3 ko'p aytirsak 21, 21 ni 2 ko'p aytirsak, demak, 42. Endi harflar harf, ya'ni asoslari bir xil bo'lganda darajalari, demak, qo'shiladi. Ya'ni a ni kvadrati bu yerda 1, bu yerda ham 1. Demak, a ning 4-tinchisi B'dan, demek o'zi B'ga, ya'ni sherik yo'q, demek B'ning kubi va C'ga ham sherik yo'q, demek C'ning kubi. Bir xat standart shaklda deyilganda, ya'ni harflar alifbo tartibida va soddalashtirilgan holatda yoziladi. Bu, demek, bir xatning standart shakli. Xo'p, endi bir xatning, demek, koeffitsiyenti deylik. Bir xat koeffitsiyenti. Bir xat koeffitsiyenti. Bir xat koeffitsiyenti, demak, k harf bilan belgilab olamiz. Demak, bir xat koeffitsiyenti deganda standart shakldagi, ya'niki standart shaklga keltirilgan bir xatning oldida turgan sonli ko'paytiruvchi bir xat koeffitsiyenti deyiladi. Demak, bu yerda bir xat koeffitsiyenti, demak, 42 ga teng. Demak, k teng 42. Endi 3-chi xossamiz, ya'niki bir xat darajasi. Demak, bir xat darajasi. Bir xat darajasi. Bir xat darajasi deganda faqatgina harfiy ifodalar darajalar yig'insi hisoblanadi. Ki harfiy ifodalar darajalar yig'insi. Darajalari yig'insi. Faqatgina harfiy ifodalar darajalar yig'insi. Ya'niki 42 a kub, masalan, b kvadrat, c 7. Xo'p, D'ning masalan 3-chisi va 42 ning kvadrati deylik. Bu yerda faqatgina, demak, harflarni darajalarini qo'shib chiqamiz. Ya'niki daraja deyilganda, demak, buni D harf bilan belgilab olsak, ya'niki bu yerda D teng, xo'p, 3, 2, 7, 3. Ya'niki hosil bo'ladi, demak, 5, 8, demak, 15 ga teng desak bo'ladi. Ya'niki bu sonning darajasini hech qachon hisobga olmaymiz, chunki 42 ning kvadratini hisoblash mumkin, lekin A ning kubini hisoblab bo'lmaydi, chunki bu yerda A ning bizda son qiymati yo'q. Xo'p, endi demak 4-tinchisi, demak, qarama-qarshi bir xatlar. Xo'p, qarama-qarshi bir xatlar deganda faqatgina ishorasi bilan farq qiladigan bir xatlar qarama-qarshi bir xatlar deyiladi. Ya'ni faqatgina ishorasi bilan farq qiluvchi bir xatlar, demak, plus minus. Masalan, AB kvadratga qarama-qarshi bir xat, ya'ni minus AB kvadrat. Yoki 7 AB kubga qarama-qarshi bir xatlar minus 7 AB kub hisoblanadi. Xo'p, endi o'xshash bir xatlar. Demak, o'xshash bir xatlar. Xo'p, o'xshash bir xatlar deganda faqatgina koeffitsiyenti bilan farq qiluvchi bir xatlar o'xshash bir xatlar deyiladi. Ya'ni faqatgina koeffitsiyenti bilan farq qiluvchi bir xatlar. Demak, koeffitsiyenti bilan farq qiluvchi bir xatlar o'xshash bir xatlar deyiladi. Masalan, 7 ab kubga, ya'ni o'xshash bir xat, masalan, 14 ab kub. Yoki-da minus 7 a b kub, ya'ni qarama-qarshi bir xatlar ham, demak, o'xshash bir xatlar bo'la oladi. Ya'ni asos va darajasi bir xil harflarning faqatgina yondagi koeffitsiyentlar bilan farq qiluvchi bir xatlar o'xshash bir xatlar hisoblanadi. Xo'p, demak, endi shu bir xatlarga doir amallar, ya'ni birinchisi, demak, bir xatlarni qo'shish, ayirish.
Demek bir xatlardan qo'shar. Yani ki bizde berilgan 7a qo'shamiz 3a qo'shamiz a. Yani ki 3ta bir xatdan tashkil topgan yig'indi. Yani ki bularning asosi bir xil. Yani ki hammasi bir xil bir xat. Xo'p, bu yerda qanday qo'shamiz? Yani ki bu yerda koeffitsiyentlarni qo'shish yetarli. Yani ki 7 3 a buni koeffitsiyenti 1. Demak, yo'qsa bitta hisoblaymiz. Demak, 7 ga 3 qo'shsak 10, 10 ga 1 qo'ysak, demak 11a bo'ladi. Yoki da masalan, deylik 6b minus b. Yani ki 6ta b dan bitta b ni ayirishimiz kerak. Demak, 5ta b hosil bo'ladi. Endi masalan deylik 7a plus 6b plus a plus 2b deylik. Bu yerda 7a ga 6b ni qo'shib bo'lmaydi, chunki bularning asosi har xil, ya'ni ki bir xatlarni qo'shib ayirishda demak asoslari bir xil bo'lishi kerak. Demak 7a ga sherik, demak a bo'ladi. 6b ga sherik, demak 2b. 7a ga ni qo'ysak, demak 8ta. 6ta b ga 2b, demak 8ta b. Bular bir-biriga qo'shib bo'lmaydi, chunki bularning asosi har xil, ya'ni shu holatda qoladi. Xo'p, endi ikkinchisi, ya'ni ki bir xatlarni ko'paytirish va bo'lish. Bir xatlarni ko'paytirish va bo'lish. Bir xatlarni ko'paytirish yoki bo'lish deganda, masalan 7a ko'paytir 3a, ya'ni ikkita bir xat tashkil topgan, bularni ko'paytirish natijasida yana bir xat hosil bo'ladi. Masalan, endi bu yerda demak, xo'p, 7 ga 3, ya'ni songa son ko'paytiramiz va a ga an, ya'ni asoslar bir xil bo'lgan darajalari qo'shiladi. Demak, 1 ga 1 ni qo'ysak, a ning kvadrati. Bu yerda asoslar har xil bo'lganda ko'paytirish yoki bo'lish mumkin. Demak, 7 ga 3 ko'paytirsa 21, demak a ga b ni ko'paytirsak a b. Bu yerda qo'shishda mumkin emas edi, ya'ni a ga b ni qo'shib bo'lmaydi, lekin ko'paytirgan holatda ko'paytirish mumkin. Yoki da bo'lish ham xuddi shu holatda bajariladi, ya'ni 21 masalan a kub b kvadrat, demak bo'lamiz masalan 7 a b ga deylik. Shunda natijada demak 21 songa son bo'lamiz, ya'ni 21 ni 7 ga bo'lsak, demak 3 a kubni a ga bo'lsak, demak asoslar bir xil bo'lgan darajalar ayiriladi, demak 3 dan 1 ayirsak, demak a ning kvadrati, a b kvadratni b ga bo'lsak, demak b ning o'zi. Buni quyidagi holatda yozib olish ham mumkin. Masalan 21 a kub b kvadrat bo'lingan, nega bo'lish kasr sig'i, kasr sig'i yoki bo'lish degani. Bu holatda demak ancha qulayroq hisoblanadi. Demak 21 ni 7 ga qisqartiramiz, demak 3. A ni a kubga qisqartirsak, demak a ning kvadrati, ya'ni a dan 2 ta qoladi. B ni kvadratini b ga bo'lsak, demak b, ya'ni quyidagi ifoda hosil bo'ladi. Ya'ni bo'lish natijasi ham yana bir xat hosil bo'ladi degani. Xo'p, endi ko'p xat mavzusiga o'tadigan bo'lsak, demak ko'p xat. Ko'p xat degani bu bir nechta bir xatlarning yig'indisi hisoblanadi. Bir nechta bir xatlarning yig'indisi. Demak, bir nechta bir xatlarning yig'indisi bu ko'p xat hisoblanadi. Masalan, 2a, ya'niki 3b, 7, ya'niki 3ta bir xat berilgan. Bularni qo'shish natijasida demak ko'p xat hosil bo'ladi. Demak, bu ya'niki bizda ko'p xat. Endi ko'p xatlarni qo'shish, ya'ni ko'p xatlarga doir amallarni ko'rib o'tamiz. Demak, birinchisi ko'p xatlarni qo'shish va ayirish. Xo'p, masalan, berilgan 2a plus b, ya'ni bu bitta bir xat. Demak, bunga qo'shamiz. Bu ko'p xat. Masalan, a minus b deylik. Bu ham qanaqadir ko'p xat. Demak, ya'niki asos bir xillarni alohida qo'shamiz. Demak 2a ga a ni qo'shish kerak. Buni qo'shish yoki ayirishni bilish uchun demak har qanday bir xatning yoki sonning ishorasi demak doim chap tomonda turadi. Demak 2a ga a ni qo'shamiz. B dan b ni demak ayirish kerak. Ya'ni ishorasi minus a b dan b ni ayirsak bular 0 hosil bo'ladi va 3a. Xo'p, endi keyingisi bir xatni ko'p xatga ko'paytirish. Bir xatni ko'p xatga ko'paytirish. Bir xatni ko'p xatga ko'paytirish. Ya'niki bitta bir xat berilgan va bu yerda ya'niki ko'p xat berilgan a plus b. Ya'niki bir xatni ko'p xatga ko'paytirishda demak qavs ochish hisoblanadi bu. Demak har bitta xatga alohida-alohida ko'paytirish zarur. Demak a ni a ko'paytiramiz. A plus a ni demak b ga ko'paytiramiz. Demak bu yerda a ni a ko'paytirsak a kvadrat, a ni b ko'paytirsak a b, ya'niki ko'paytma yozilmaydi. Xo'p, demak uchinchisi ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirish.
demek ki kopkatını kopkatke kopaytarış. Yani ki A plus B kopkat verilgen ve bir de C plus D yani bitti kopkat. Yani ki ortada kopaytır. Yani bu kopaytır şorası yazılır mıydı? Kopkalıydı. Demek A'nı C'ye kopaytıramız ve A'nı D. Yani ki birinci kalsızdaki her bir ifadanı ikinci kalsızdaki her bir ifadayı kopaytırıp ıxçamlaştırıştan ibaret. Ve B'nı C'ye ve B'nı D'ye kopaytıramız. Demek A'nı C'ye kopaytırsa A'sı. A'nı D'ye kopaytırsa demek A'dı. B'nı C'ye kopaytırsa B'sı ve B'nı D'ye kopaytırsa demek B'dı. Yani ki koydaki ifade hasıl olandı. Eğer bir yerde bir hal yani harfler olsa koyuş ya ki ayırış mümkün. Hop demek ayırış amalda ham xuddi shunday n minus n demek bir yerde c minus d deylik. Bir yerde ham demek xuddi shu holat yani ki m'ni har bittasiga ve n'ni ham demek har bittasiga ko'paytirish yetarli. Yani ki m'ni c ko'paytir demek m c. M'ni d ko'paytiramiz demek ishora doim chap tomonda demek a minus ishora m d ve n'ni c ko'paytir demek minus n c. Ve minus ki minus demek endi. Yani kuydagi ifade hasıl bo'ladi. Hop demek bizde kuydagi misol berilgan. Demek bu yerda minus 8 o'zi. Endi bunu ko'paytirib chiqamiz. Yani har bittasiga minus 2 ni 1 ko'paytirib minus 2. Minus 2 ni minusga ko'paytirib demek minuslab plus bo'ladi. Ve 2 ni 1 ko'paytirsak demek 2b. Ve qolgan ifoda hisoblanadi. Yani ki dastlab birinchi qavsni ochib olamiz. Qolgan ifodalar o'zi shu turishda qoladi. Endi demak harfga harf, yani ki songa son. Yani ki bunu soddalashtirish kerak. Demak minus 8 ga minus 2 minus 10 ve minus 10 ga 1 ni qo'shsak, demak kattadan kichikka sarf kattadan chiqaramiz. Demak minus 9. 2b dan 2b ni ayirish kerak. Demak 0. Yani ki bu holatda javobi demak minus 9. Hop, endi quyidagi misolni ko'rib o'tamiz. Demak, bu yerda ham bir xatni ko'pxatga, bir xatni ko'pxatga va bir xatni ko'pxatga ko'paytirish berilgan. Demak, a ni har bittasiga ko'paytirib chiqishimiz kerak, ya'ni ab minus ac va b ni ham, demak, har bittasiga, demak, bc minus ab va c ni ham, demak, har bittasiga minus bc plus, demak, ac, ya'ni ikkita minusga minus, demak, plus ishora hosil bo'ladi va doim alfabet tartibida yozilishi kerak. Demak, ab ga sherik qidiramiz, ya'ni xuddi ab ga o'xshagan harf bormi, demak, mana bu yerda ablar demak ketadi. Aynı minus ac ga sherik bormi? Demek bu yerda ular ham demek ketadi. Bc ga demek sherik bu yerda demek bunu ham ishorasi minus demek bular ham ketadi. Demek cevabı 0. Demek quyidagi ko'rinishdagi misol ishlamoqchi bo'lsak, demek dastlab hammasini notokasrga aylantirib olamiz. Ya'ni ki 2 ni 3 ga ko'paytirib 2 ni qo'ysak, demek 8 taqsim 3. Demek 3 taqsim 2. Bu 9 taqsim 4. 6 taqsim 5. Hop 5 taqsim 2 ve 5 taqsim 6. Endi bu yerda kasr va bir xatlarning o'zaro ya'ni ki aralashuvi mavjud. Demak bu yerda muammo yo'q. Demak har bittasiga ya'ni oddiy ko'rinishda ko'paytirib chiqish o'zi yetarli. Demak 8 taqsim 3 ni 3 taqsim 2 ga demak ko'paytiramiz. 8 taqsim 3 3 taqsim 2 a minus ortada. Demak 8 taqsim 3 ko'paytiruv 9 taqsim 4 plus 6 taqsim 5 ko'paytiruv 5 taqsim 2 ve plus ki minus minus 6 taksim 5 ko'paytirib 5 taksim demek 6. Endi bunlar demek qisqartiramiz 3 bilan 3 8 bilan 2 demek 8 2 bo'lsa 4. Bu yerda 3 demek 2. Bu yerda 3 demek bu yerda 1. Yani ki 5 ni 5 ga bo'lsak 1, 6 ni 6 ga bo'lsak 1 ve 1 ni 1 ga ko'paytirsak demek yani 1 hosil bo'ladi. Demek 4 a minus 6 plus 3 a minus 1. Demek 4a ga 3 ni qo'ysak 7a va minus 6 ga minus 1 ni qo'ysak demak minus 7, ya'ni quyidagi ko'rinishdagi ifoda hosil bo'ladi. Xo'p, bugungi mavzuimiz qisqachilardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. O'zingizni asrang.